Robbana atinani hamma o'qiydi duosini. Men sizga vazifa beraman. O'sha oyatni topib, Baqara surasi 200, 201, 202. Robbanadan keyingi oyatni o'qib qo'yingda, shuni nimani tushunganingiz menga olib kelib aytib berasiz. Baqara 201 200 201 deb qo'ying. Labi? Ha, Baqara surasi 201-oyat. Robbana atinani davomini o'qib qo'ying. Davomida juda katta sekret deymizmi? Sir bor. Men nimaga bundan gapni bu yoqqa olib kelyapman? Akalar. Siz hozir Tesla'ga konkurent birorta kompaniya ochaman desangiz, belingiz chiqib ketadi. Tesla'ga birga bir moddiy jihatdan alik qila olmaysiz. Ya'ni o'zingiz kuchingiz yetmaydi. Men prosta kimga tayanish kerakligini aytayapman xolos. Biznesda doim o'sha zotga tavakkal qiling. O'shanga tayaning. Bor qiladigan ham yo'q qiladigan ham mana shuda. Tushunyapsizmi? Yana xohladim, sen zo'rsan deb turadigan. Qarsak chaldirib. Psixosomatikada bor. Men bu 11 yillik mutaxassismiz ongosti bo'yicha. Ongostiga ham kelamiz hali unga qanday ishlatish kerakligi. Lekin eng boshida fokusimizni nimadan qochirib qo'ymasligimizni va obyekt o'rtada nima turishligini men tushuntirib ketmoqchiman. Shundan shunga e'tibor bo'laylik. Yaxshi.